Do'stlar, oldindan sizlarga aytib o'tdik. Kommentariyada avtosaloningga o'tsin, avtosaloningga butsin deb har qap to'kilishni keragi yo'q do'stlar. Hozir sizlarga yangilangan narxdagi avtosalon narxlarini bir qator tanishtirib o'tishga harakat qilamiz. Endi nima desa bo'ladi, hurmatli o'g'lonlar, bu mashina narxlarini ko'tarishda bizni yoki bo'lmasam bu yerdagi avtosalon narxlarini xodimlarni umuman aybi yo'q. Bu Uzauto Motors tomonidan ko'tarilgan hammasi o'zi narxni o'g'li bo'ladi, hurmatli o'g'lonlar. Deputatlarimizga shu o'rinda xalqimizga kattakon rahmat aytamiz. Monopoliyaga qarshi kurashish qo'mitasi tomonidan hozir buni tez tibetilni monopoliyaligini isbotlash uchun astoydil berilib vaqt qilib harakat qilib xalqimizga foydamiz tegsin degan narxda mashina narxlarini yana oldingidek Nexia 3 narxlarini 75 million so'mga tushirib, Gentra narxlarini ham yana 1.8 million so'mga tushirib, arzonlatib Damas'ni ham 65 millionga tushiramiz deb qo'ldan kelganicha sizlarga kattakon xizmat qilishyapti. Buning uchun mana shu insonlarga rahmat aytamiz do'stlar. Endi mashina narxlari qachon tushadi arzon degan savolingizga hozir qisqacha javob beraman. Aytsa 1-yanvardan keyin mashina narxlari tushishi mumkin. Hozir mana shu monopoliyaligi aniqlansa, obязательно bu avtosalondagi mashina narxlari tushadi, hurmatli o'quvchilar. Xo'p, endi sizlarga avtosalonning orientirini berib o'tadigan bo'lsam do'stlar, oldin so'rardingiz-a, bu yerga kelib turib, o'rinli kalsovoydan chiqganingizda Lada salon edi. Hozir Lada salon bu yerdan ketdi do'stlar. Biz ana shu Lada salonning o'rnida joylashgan yangi avtosalon narxlari bilan hozir sizlarni tanishtirib o'tishga harakat qilamiz. Har doimgidek videorolikimiz bomba bo'ladi do'stlar. Ichqoralik qilmaymiz, like'ni bosib, podishki qiladigan bo'lsak, hamisha zo'r bo'ladi. Rahmat shuncha hammangizga, hurmatli obunachilar qo'llab-quvvatlaganingizga. Biz sizlarga bir qator narxlarni bomba qilib tanishtirib o'tishga harakat qilamiz. O'sha niyat qilib turib, avtosalondan mashina olaman degan akalarimiz bemalol kelib, mana shu turgan mashinani turibdi, mashinani 10 minutda ichida akajonlar shini nomingizga rasmiylashtirib, bemalol olib chiqib ketishingiz mumkin bo'ladi. Assalomu alaykum qadrli yurtdoshlar, xabaringiz bor, anchadan beri kanalimda sofsavdo.com internet magazini reklamasini qo'yib kelaman. Mana hozir o'zingizni ko'rib turibsizlar, rezultat bo'lgan insonlar o'zimning o'rtog'im hamda o'zimning jiyanlarim. Soch soqol o'stirgan vositalardan 4 oy davomida ishlatdim, natija o'zingizni ko'rib turibsizlar. Bu hech qanday podelka emas, original. Rezultati bunda zo'r bo'ldi, ochig'ini aytganda. Semirtiradigan dori mahsulotlaridan 2 kurs olib ichdim, 15 kilo vaz oldim. Semirtiradigan, ozdiradigan, press chiqazadigan, vitiligo kasalliklariga davo bo'ladigan mahsulotlarni xarid qilmoqchi bo'lsangiz, 1 soat ichida dastavfiya qilib yetkazib berishadi. Bundan tashqari, hozir bu yerda ko'rsataman, avtosalonda yangilik do'stlar, Volkswagen avtomobillari ham avtosalonni o'zidan sotuvda bor. Bemalol buni tugan mana, ko'ringlar. Hop. Mana shunday Volkswagen avtomobillari ham do'stlar avtosalonda bemalol sotuvda kelib turib xarid qilaveramiz. Narxi Volkswagen Caddy 172 million so'm. Dan avtosalonda minib chiqib ketishingiz mumkin. Volkswagen turgan mashina. Bu yer tomonda Volkswagen Caddy komfortroq bor ekan do'stlar, ko'rayotgan bo'lsangiz. Nisbatan bunga qaraganda hamda chiroyli passajirlik avtomobil. Mana salonlarimiz ko'rasizlar, vobshe gap yo'q. Oldilari ham vobshe cho'tki holatda. Quyinchi buni narxlari avtosalonning o'zida 190 million so'mdan turibdi. Kelib, bemalol mana shunday avtomobillarni haydab minib chiqib ketaverasizlar. Shunaqa va boshqa bundan tashqari yangiliklarni ham hozir ichkariga kiramiz. Avtosalonning xodimlari bilan birgalikda qo'ldan kelganicha sizlarga ma'lumot berishga harakat qilamiz, hurmatli obunachilar. Narxni o'ldi, qimmat bo'ladigan bo'lsa, arzon bo'ladigan bo'lsa xafa bo'lmaysizlar. Obunachilarimiz har doimgidek like'ni bosib, gumbir-gumbir qilib ketaverasizlar. Xo'p, Nexia 3 avtomobillarini skipga ketmoqchi do'stlar. Skipga deyman, hali ko'ringlar o'zingizni 10 minut ichida aksiyada tushib ketaverasizlar deyman. Xo'p, boshladik. Mana do'stlar, Nexia 3 avtomobilining 4-chi pozitsiyasi. Avtosalonning o'zidan aytib o'tdim. 10 minut ichida minib ketaverasizlar. Buning uzun narxi hozir sizlarga ko'rsatib o'taman. Nexia 3 4-chi pozitsiya. 109 million so'm 25 ming so'mga avtosalondan do'stlar minib chiqib ketiladi. Endi hoppa. Buni suqilib ekan, ichkarida ochuvlari bor. Ana shularni ko'rsatib o'taman. Mana turibdi tayyor. Hop. Shunaqa. Mana do'stlar, Nexia 3 2-chi pozitsiyasi bor, 2 Aziya variantdagisi. GKK hozirgi kunda talabi ko'p avtomobil, mana shu rangi bo'ldi. Chiroyliligini qarang. Bu. Xo'p,
Kısaca bunu dostlar hazır sizlere Nexi 3 ikinci pozisyasının malumotunu beri otaman. Bana görürken bu sene Nexi 3 ikinci pozisyası 87 milyon son 320 milyon sonra hafta salonu uzdan binip çıkıp itiladı dostlar. 85% toluğumuz ise olduğundan 74 milyon son toluğundan bu ses avtomobili bir yana alıp çıkışız mümkün buladı. Alıp çıkış müddeti oldun buradan 3 ayı çıkışız gereydi. Hazır hiç kandayı 3 ay kütmüşsüz avtomobili 10 minit içinde hafta salonumuzdan resmileştirip çıkartı burasılar. Şu yerde az yine kromlik etken ben balonluk uyutken bu sene hakikaten tesli bitimini kattım. Bunu o şey drift kıladığım holatke keltirgan o'sha drift qilmoqchi bo'lsangiz, endi bemalol mashinaga olib chiqib ketaverasizlar do'stlar. Mashinaga gap bo'lishi mumkin emas. Xohlang GKK, xohlang oq rangdagisini 10 minut ichida haydab chiqib ketaveramiz do'stlar. Shunaqa gaplar. Xo'p, bu joy ko'rasizlar do'stlar. Hammaga tanish, obязательно bilasizlar. Men Namangan Lada degan yozuv chiqardi. Oldim. Namangan Lada ketgan bu yerda gelin radyona gapirmaylik. Mashinalarimiz bir qator ichkaridan tanishtirib o'tishga harakat qilamiz. Sizlar bilan birgalikda ketdik do'stlar. O'zimizning GM'larni maqtab-maqtab narxlarini ko'rsatib o'ramiz. Xo'p, do'stlar, mana bunday akula qo'shilgan Trailblazer avtomobillar ham turibdi avtosalonda. Bular ham cheni minib chiqib ketaveradi. Hozir so'rab bilib, narx-navolarni hammasini aytib beraman. Trailblazer 398 milyon son 100% to'lovi. Agar 85% to'lovi amalga oshiradigan bo'lsak do'stlar, qancha 338 million so'm to'lab, shuni 10 minut ichida buni ham olib ketaverasizlar. Bu gapirib o'rdim 10 minut ichida chiqaveradimi degan? Trailblazer. Hammasi 10 minut ichida. Xohlang oqidan, xohlang maloshni, ZTV rangdagilardan hammasidan bor. Şimdi salonlarga kirib, adenni nima qilish shart emas, narxni oldan bir qo'l yengillatamiz. Buni aksiyasi qanaqa edi? Trailblazerga 398 million so'mdan 7% skidka qilib beriladi. 7% skidka bilan do'stlar, shuni naqd pul to'laydigan bo'lsangiz, olib chiqib ketaverasizlar. 360 gradusli kameralarimiz i 20 diskalik balonlari salon. Hozir hamma hujjatlari salonimizda bo'yotgan, hech qanday gayega bor, tek pasport bo'lgan. Chega bo'lsa, muammosi yo'q do'stlar. Shu yer o'zidan to'lov qilib, olib chiqib ketaverasizlar, 7% aksiyada avtomobil bemalol ketaveradi. Xo'p, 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 shunaqa gaplar. Damas qancha muddat ichida chiqyapti? 10 kun ichida. Xo'p, passajirning Damas avtomobillari do'stlar, oldingidek 3 oy kutish shart emas. 10 kunun içinde bemalol Damas avtomobillerini minib chiqib ketaveramiz do'stlar. Xo'p, Tracker avtomobili. Rangi mukri. Mukri mi? Mukrisi do'stlar, GKK emas bu. Lekin Trackerga juda ham chiroyli turarkan, ko'rayotgan bo'lsangiz. Tracker avtomobili narx nomasi Premier. Tracker Premier. Mana bu yerda. Xo'p, 222 milyon 1000 so'm 992 so'm ham bor ekan. Mana shunday holatda olib chiqib ketaverasizlar. 85% to'lov amalga oshirsangiz do'stlar, 188 million so'm oldindan to'laysiz, qolganini avtomobil chiqqandan keyin to'lab ketaverasizlar. Eng luksi do'stlar, eng komfortli avtomat korobka ko'rasizlar, hammasi jiki-jiki holatda. Hoppa. Xo'p. Bu yerda mukrilarni ham ko'rsatdik mana do'stlar. Bularga ham skidka bo'ladimi aka? Nexi uchligi yo'q. Do'stlar, Nexi uch yengil avtomobillarga hech qanday salonda skidka yo'q, lekin yangi yilga yaqin bo'ladi skidkalar. Yangi yilga yaqin bo'ladi, ham bo'ladi. Xo'p, Gentra avtomobili do'stlar. Mana ko'rayotgan bo'lsangiz, bu maroshli rangda, xohlagan rangingizni o'zingiz zakaz qilaverasizlar, biz bir qator hozir ko'rsatib o'tamiz. Xo'p, Lacetti birinchi pozisi eng komfortli do'stlar, plus 115 million 607 ming so'mga avtosalondan chiqadi. 85% to'lov esa do'stlar 98 million 266 ming so'm. Xo'p,
Manchik salonlarda konuşuyor dostlar korktuğumuzun oşu konfors din abigriflerimiz var. İyi kalıyorsa bu bakı oylarımız. Oldu lan bu oylarımız hemen süperli gel. Dostlar oldu lan bu oy. Hamda bakı oylarımız. Orta lab oylarımızdan hamısı spiralik, komfort holatda. Bular ne? Nimasi bor? Ha, sizdan bir grifflarni ham ko'rsatdik. Salonimizdan yana qo'shimcha qulayliklarimiz bor. Gaz o'rnatishimiz mumkin, ha? Tonirovkachi. Misol uchun hali salonlar tonirovka holatda ham chiqyaptimi hozir? Tonirovka yo'q. Lekin matviy qilsa bo'ladi-da? Matviy qiladigan bo'lsa bo'ladi. Rangli matviy. Qancha qo'shib beriladi bunga? 5 million so'mga matviy bo'ladi avtomobil. Zavodskiy holatda bo'ladi do'stlar. Pul uchun. Hujjat bo'lib do'stlar, bu yerda endi ko'rayotgan bo'lsanglar, yangi avtosalon ofisi. Afsi chiroyli holatda oldin Ladan ofisi bilan ko'rayotgan bo'lsanglar, joyli ofis zo'r. Xo'p. Bunda mashinadan o'tib, do'stlar, bu yerda Lada mashinalari turardi. Hozir Lada mashinalari umuman bu yerda yo'q. Faqat o'zimizni hamindek avtosalondagi yengil mashinalar do'stlar ko'rayotgan bo'lsanglar. Shunaqa. Oq rangi haqiqatan dissidinni birinchi o'rinda turadi. Bilasizlar o'zingizlar, oq rang hamma rangdan 1000 dollar tepib yurishini ham bilamiz. Tracker narxini o'zimiz aytib o'tdik. Juda ham zo'r mashina, ayniqsa buni nima desak bo'ladi, 1.8 avtomobil juda ham ekonom mashina. Agarda gaz o'rnatib minadigan bo'lsangiz, 100 litrlik metan gaz bilan bemalol 300-320 km yuraveradi. Shunaqa avtomobilga qaraganda nisbatan rasxom juda ham kam, menimcha bo'ldi. Nisbatan juda qattiqroq, lekin avtomobil komfort do'stlar. Tracker premier avtomobili. Xo'p. GTB rangi ham bor mana Nexia do'stlar. Salonni o'zidan 10 minut ichida bemalol buni ham minib chiqib ketaveramiz. Hoppa. Shunaqa gaplar, hurmatli o'g'lonchilar. Telefon raqamlarimiz esa do'stlar 95 kodi bilan 319-07 95 kodi bilan 303-88-33 avtosalon telefon raqamlari mana shu bo'ladi do'stlar. Istalgan turdagi avtomobillaringizga avtosalonga kelib turib 10 minut ichida uzog'ini Nexia 3 avtomobillarni minib chiqib ketaverasiz. Damazlar esa 10 kun ichida avtosalondan haydab chiqib ketilayotgan Gentra minaman degan akalarimizdan do'stlar qo'rqmasdan kelib bu yerda ishni kelsanglar o'sha bizlar dedigan bo'lsanglar tanish bilish qilib xudo xohlasa yo'g'ini tezlashtirib avtomobilni kalitini shini qulginiga berishadi. 10 kun ichida minib chiqib ketaverasiz shunaqa. Nomingizdan gapirib yubordim, 10 kun ichida minib chiqib ketsa deyordim. Xudo xohlasa do'stlar sharmanda qilish yo'q. Kelib nima deymiz? Hammangizga mana shunday avtomobilni do'stlar nasib qilsin. Puli bor akalarimiz kelib bu yana bitta qulaylik tomoni bor-da, avtomat trubkalarga. Nexia 3. 80% to'lasami, 85% 70% to'lasa qolganini nima qilaverib, 1 yilgacha avtokreditmi, shunaqa bo'larmidi? Salonimizda. Shunaqa. Faqat avtomat trubkaga va do'stlar shunaqa gap. 85% pulini to'lasangiz, bu yo'g'i 1 yilgacha shuni beriladi. Minib ketaverasizlar. Shunaqa gaplar. Videorolik har doimgidek bo'lma bo'ldi degan umidaman. Like'ni bosib qo'yishga kelganlarga har doimgidek kattakon rahmat. Arentirni do'stlar tushuntirib o'tdim. Tushunmagan insonlar uchun yana qaytaraman. Shini Orimov gazovidan tushganingizda Namanganlardan o'rnida o'sha o'zimiz avtosalon joylashdi do'stlar. Kelib bemalol nima qilaverasizlar? Diyor to'g'onasidan Shini TV'da avtosalon har doimgidek sizlarning xizmatingizda. Sizlar bilan kamida boshlovchimiz ham bo'ldi do'stlar. Barchangizga kattakon rahmat. Bizni qo'llab-quvvatlashda davom etini. Mana shunday mashinalarni har doim ko'rsatib, o'tib ketishda davom etamiz. Joyingiz muborak bo'lsin, Nexia 3 jonlar.
gap yok. Hop, hafta salon hali yangi holatda mana ko'rasizlar do'stlar, mashinalarni terib, ozgina jihozlarni shunday narsa qilinsa bo'ldi.